Hammaga assalomu alaykum. Moskva Toshkent Sankt-Peterburg O'zbekiston yo'nalishi bo'yicha qo'yilgan mikroavtobusimiz yetib keldi. Pasatkaga qo'yyapmiz. 16 ta odam olamiz. Kimda-kim O'zbekiston 12 ta viloyatiga boradigan bo'lsa, ekranda raqamlarga telefon qilaverasizlar. Mana akalar, ukalar, mashinamizni salonlari. Realni, bespasredni akalar, ukalar. Mana mashinamiz. 70 kilo yük. Palojna. Kimda kim O'zbekistonga ketsa, ekranda raqamlarga telefon qilaverasizlar. Kim Zalatoy koronadan qarzi bo'lsa, registratsiyasi prosrochniy bo'lsa ham, olib ketamiz akalar ukalar. Mashinamiz Mercedes. Bespasrednik. Of savdoydir magazinida bizdan bugundan boshlab Optimga mahsulot olsangiz bo'ladi. Melaksizdir, semirtiradigan yo'llarga aksiyani bombas 900 rubldan qo'yganmiz akalar. Rollerlarni ham 900 rubldan qo'yganmiz. Tanangizda ishlatganingiz hech qanaqa zararni bermaydigani bu. Semirtiradiganlarimiz ham 900 rubldan bo'lib ketdi. Aksiyani bombasi qolaversa Fazor, Balsherniy babi, mana Black Pantherlar 2000 rubldan boshlanadi akalar. Qolaversa bizda Optim narxlari 10 tadan ko'p oladigan bo'lsangiz, narxlarni bundan da arzon qilib beramiz. Tanasida ugrilari bor akalarimizga, mana bizdagi kremlarimiz bor, ugrilarni yo'qotib beradi. Qolaversa yuzdagi ajinlarni yo'qotib beradigan, yoshartiradigan mana ayollarga, erkaklarga, kallagalarni zo'rlardan bor. Videoni past nomer bo'ladi, aloqaga chiqinglar. Musofirlik yurtdoshlarimiz sizlar uchun Ummat sog'liq do'koni ajoyib xizmatlar taklif etadi. Bizning do'konimizda islomiy va boshqa sovg'alarimizni buyurtma qilishingiz mumkin. Dastlabkilarimiz 12 ta viloyat bo'ylab, ya'ni O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul bo'ladi. Buyurtma berish uchun ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Sizlar nomerlardan tabriklab kelgan xizmatlarimiz ham mavjud. To'y, tug'ilgan kun va boshqa tadbirlarga sizlar nomerlardan boramiz. Musiqalar, qo'shiqlar, gitarchilar bilan ota-onalaringizda va boshqa yaqin insonlaringizda she'rlar o'qib, chiroyli qilib, xursand qilib kelamiz. Bu xizmatlardan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Hoziroq buyurtma qiling, shoshiling. Akalar 2009 avtomat korobka rangi oppoq charmxu balonlar bilan mana sizlarga oppoqqina do'stlar ko'rasizlar Lasetti so'ragan birodarlarimizga. Karaska qanaqa akam? Mana shu yerda bir qarich bor. Qolgan joy top-toza, shu yerda bir qarich bor do'stlar, balonlarimiz. Hamda mana sizlarga avtomashinaning salon qismlari, ya'ni motorlari. 1.8 gidravlika gazi bor. Ko'rinish holatlari bu tomondan yaxshi. Motor xadavoy, korobka. Qaroy bo'ldi, 0 dan motor qo'ydi. Yurgani chi? 298 000 yurgan aka. Xadavoylar joy-joyda. Mana shu yerda bor ekan, hoj aka. Va akalar, mana sizlarga ichki salonlarimiz. Behijol, qo'lga ehtiyot bo'ling. Mana aka. Holatlar. 2 anaqaga chiqqan, zakazga chiqqan. Zavodskoy, ha? Zavodskoy avtomat korobka 2-chi paytsa zakasni chiqqan o'rtoqlar devodan behijoat mana aka. Tekshirtirib ko'rsatib olaverasizlar. Orqani bosib qo'ying, brat. Mana do'stlar, bagajlari, temir metan gaz balon hamda pollarimiz ko'rinishi va choklari. Olaveradi. Narx qancha buni, brat? 8000 kami bor. Variantga berasizmi? 4000 puli borga bankga gaplashaveramiz jigarlar, aloqaga chiqamiz. Mana sizlarga charmxu balonlar bilan. Bo'laveradi aka. Bir naqd arzonroq berasizmi? Bir 71-72 larga qanaqa bu aka? 7-chi teparoqda gaplashamiz, endi bozorda turib. O'y, aka uzr. Gaplashaveradi aka. Telefon nomeringiz? 95. Aha. 004. 004. 9274. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 28. Kraskasichi. Maskidloda mana 50. Kraskasi do'stlar, shukrilovda 50si bor. Bo'laveradi. Yurganichi. 295 ming. 295 ming. Paysa nechchi? 1 euro. Propandingizmi? Boshingizga bir ko'raylikchi. Yazlari bor akalar. Avtomat korobka. Zakaz qilganlarga do'stlar, 1.8 motor, gidravlik antipress, podravnik, mana sizlarga holat ko'rinishi. Pulini ham kam chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Hamda do'stlar, mana sizlarga ko'rinishi. Balonlarimiz 15 razmer balon, 8 diskalar bilan, hamda avtomashina bu tomondan salonlari, linonim qilamiz poliga bor. Eshiklarimizga karaf shipka, ko'tarib tushirguch, upravleniye bakovoy va stoykari. Ichki salon sinchi hol bar, mana sizlarga holati. Orqa tomonlarini ham ko'ringlar aka. Behijoat telefon qilasizlar. Yaxshi, va mana do'stlar, ko'ringlar. Ichki salonlarimiz, aha, holatlari. Hamda avtomashina bu tomondan ko'rinishlari. Temir metan choklar akalar.
Neç buldu yapsın şimdi bunu? 78. 7800 kem var. Variant ki verasız. Yo, bank veramız. 3000. Bank da veramız. Bizə pul olsa bank veramız. Naqqa biz obun açarğan arzona verasız məgə? Ha, 7000 qılışı vermədim. 7000-ə vermədiniz. 7000-ə bolaram. Kraskan qayırda dediniz? 1 kilo da petno. 1 kilo da petno. Yili 2008. Bolaradı. Eşitdiklər aklar 7000 qılıbdı. Bir qol limoşda verilməbdi. Nömerdə ayting. 93-li. 93-li. 254. 254. 37. 37. 77. 77. Bo'laveradi aka. Bozoringiz bersin. Nechchi? 2009-yil. 9 buni yil kraskasi. 142 yilga taqan joyda, molding pasida. Mana aytdim. Aytdim. Hadi, kirilarni. 242 ming yurgan o'rtalar molding pastda kirilovda bor. 3 detalda petno. 3 ta detalda petno. 8 motor mana xovladi. Aka buni holati qanaqa endi bir kamchiliklari? Ularda umuman rasot yo'q. Dokumentchi. To'rtta balon yangi, dokumentdan behijolat. Do'stlar eshitdilar, xudo xolasa behijolat mashina, Lenonim polik, eshigimiz avshipkalari, senchi xol, bar, torpeda, orqa tomon paqalublari. Nolosgan behijolat demoqchi. Hamda avtomashina mana bunaqangi plekslar, ichki salonlarini ham ko'ryapsizlar holatini. Aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. To'ro balonlari yangi. Va vatandoshlar, temir metan shaffof, hamda akalar bu tomondan ham ko'rinishi va choklari bo'laveradi. Buni narxi qanchaga? Oxirgi narx 7000 ga beramiz. 7000 ga oxiri sotilishimi? Variantga berasiz. Bankga beraman. Variant umuman telefonga men ko'rsam. 3000 puli borga bank chiqam. Nomeringizni aytib qo'ying. 93. 785. 0702. 3000 ga yarasha matizi bo'lib qolganini bankga beraverasizmi? Berishaveramiz. Barteri bor, olib qolish shakar gaplashaveramiz. Puli bo'lsa ham bo'laveradi. Bo'ldi akam, sog' bo'ling. Mana jigarlar, aloqaga chiqinglar. Lasettichalar, qator-qator olib ketgan akalar kelaverasizlar. Hech kim olmayapti. Nexi 2, 2012, 13 o'rtoqlar. 12 ga 13 xullas, mana sizlarga oppoqdan 105 ming yurgan. Lux salon. Kraska qanchaga? 40% mi? 40% yurgan. Ha, 40% kraska o'rtoqlar, yurgani 105 ming. Motori 1.6 mi? 1.6 Donz. 1.6 Donz gidravlikasi bor. Mana holatlari. Gazi propan. Usitir yechilganmi aka? Usitir. Kim ketaman desa, narxlar O'zbekistondan Moskvaga yetib borguncha 900 ming so'm. Abratni Moskvadan Buxoroga kelishda 5000 rubl. Ishonchli 100% avtobuslarimizga garantiya. Hammasi Mesta bilan kelinadi. Bemalol, hammasi ishonchli, garantiya. Kim qayerda bo'lmasa, hamma sog'omon bo'lsin, hamma manziliga eson-omon yetib olsin. Bir o'ziniki radnoy akalar, yechilmagan holatlari. Motor, xadavoy, korobka. Zo'r odolasa, va do'stlar mana sizlarga balonlarimizni ko'rinishi. Max akalar. Lingon balon hamda salonlarimiz Lenonim qilamiz poligi bor. Zenchi bo'l. Ko'tarib chiqdingiz. Mana kana holatlari. Bo'ldi. Dokumentiga javob aka. Dokumentiga javob, yurish turishiga javob aka. Holatlari mana. Telefon qilamiz. Plekslar va orqa tomonlari choklar akalar. Mana o'sha sizlar aytgan propan. Nechtali aka propan? 65 ta. Narx qancha? Narxini 5.5 ming kami borlayapmiz. Variantga berasizmi? Variant emas, bankga beramiz. Bankga beraveramiz. Naqdga qanchaga? 47 larga bitadi. Yo'q. 49 ga bermadimi? 52 ga bo'lsa naqd pulga beraman. 4900 qilishdi, lekin ukam 5200 puli bo'lsa naqdga beraman demoqda. Bo'laveradi, nomerni ayting. 94-li. Aha. 430 2202. 430 2202. Bozoringiz bersin aka. Sağ olun akalar, aloqaga chiqamiz. Buni. Bo'ldi, qo'yamiz, boshqa. Endi nechchi dollar buni? 14 aka. 14 da. Nech pulga berardingiz aka? 9.5. 9.5 ming kami bormi? Ha, bor. Kraskasi qanaqa buni aka? 4 ta detalida bor o'rtoqlar. Sepilgan, unaqa urilmagan. Telefon qilasizlar. Nomeringizni aytib qo'ying. 97-650-0500. Do'stlar, bundan oldingi videoda qarasanglar, polni obzor qilganman. Yesichi aloqaga chiqasizlar aka. Ichlarini ham ko'rsatganman. Mana, ko'rinishlari, holati. Kraskachi. Bor kraskachi. Do'stlar, yana bitta Lasetti.
2010 rangi oppoq kraskalarini ham tekshirib ko'rsatib oladi, bor deyapti. Yurgani qancha? 337 ming yurgan. Balonlarimiz ko'ryapsizlar, kirlarining holati. Mana ka signalizatsiya. Mana sizlarga plexlar, linoleum qilamiz poligi bor. Eshiklarimiz afshipka, akvaprint ko'tarib yurish, stiniya bar. Mana sizlarga holat ko'rinishi. Beyhe javob degan telefon qilish o'rsin, deyap chiroyli qilib beraman demoqda. Dokumentga javob qaki. Motor, xadavoy, korobka. Zo'r akar o'zlarining nomida. Mana sizlarga. Dog'lasi ukam deyapti, go'zal demoqda. Avto mashina bu tomondan mana sizlarga motorlarimiz. Old orqa musitlari chaki. Pechat, probegini qancha dedingiz? 337 ming do'stlar. Ko'rolasizlar va avtomashinaning bu tomonidan mana sizlarga chiqib tushish joylari, ichki salon, pataloglari, do'stlar, plexlar tortilgan hamda mana choklari. Va bu tomondan ham ko'rinishi chok qismlari. Aha, temir metan, zapas balon, bollarimiz mana sizlarga holatlari. Ko'rolasiz. Yaxshi. Narxini qancha deyapsizlar? 7500 kami bor. Oldi plexga ruxsat bormi? Bor aka, bemalol olib yuraverasizlar. Variant. Variant yo'q. Barter chaka. Yetmay qolsa endi barter bor. Yetmay qolsa o'rta bor, barterlarga gaplashib olamiz. Bo'laveradi aka, xudo xolasa aka. Mana skidkalarini qilib beramiz ukam demoqda. Bo'laveradi. Barter bor dedinglar-a? Bor. Bozor necha pul qildi aka? Ha, endi birinchi bozor. Nomeringizni aytib qo'ying. 93-li. 93'li 429 429 15 15 55 55 aka bozorlar bersin. Aka telefon qilaveramiz. Barchaga assalomu alaykum. Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, hurmatli vatandoshlar. Sizlar bilan o'rtoqlar hozir mana soatimiz millari O'zbekiston vaqti bilan 10 kech payt 10 da gaplashyapman. Sabab o'rtoq, srochno sizlarga yangiligim bor. Green card masalasi bo'yicha ko'pchilik akalarimiz hozir murojaat bilan chiqyapti. Ko'pchilik tushundi, lekin ko'pchilik hali ham o'rtoqlar tushunmayapti. Qaranglar aka, men xizmat haqqimni sizlardan olyapman, to'g'ri, pulga green kartni to'ldirib beryapman, xudo xolasa. Hali boshlangani yo'q. Endi o'rtoqlar boshlanadi, xudo xolasa. 5-oktyabrda uje start beriladi. Start berilishiga birinchi patokni men to'ldirib qo'yganman, o'zimiz akalarning hammasini ism familiyasini yozib, o'sha patokda sirroz ro'yxatini boshlayman o'rtoq. Hozir 2-patokka ketyapti. Ushbu videoni qilishimdan maqsad ko'pchilik aytyapti-da, biz green card o'ynasak, o'sha sizga bergan pulimiz qaytadimi, qaytmaydimi deb ko'pchilik murojaat qilyapti o'rtoq. Qaranglar aka, u green cardni men o'tkazmayman. Bu bir. Bu green cardni o'yin o'rtoqlar Amerika, o'sha SHAni o'zi o'tkazadi. Aka, men sizlarga pulini olyapman nima qilganim uchun? Savol tug'iladi. Aytish mumkin-ku ko'pchilik, Mahmud sen pulni nimaga olyapsan aka o'zi deyapti. Men olaman pulni aka. Zato shu, masalan, siz ismi familiyangizni saytda ochib turib, mana sayt kompyuter bo'lsa o'rtoq, kompyuter mana aka. Xullas, men sizlarga pulni olyapman, sizlardan pulni olyapman. Zato shu mana kompyuterni ochib turib, sizni danilaringizni o'sha o'yinga qo'shib qo'yibman aka. Ismi familiyangizni kiritayapman, rasmlaringizni kiritayapman, ma'lumotingizni kiritayapman, nomer, uy, adreslaringiz, telefon raqamlaringiz, pulni kiritayapman akalar. Shtobi sizlarni o'yinga qatnashishlaringizni men ta'minlayapman. Shuning uchun xizmatimni olyapman. Va do'stlar, ko'pchilik pulni qaytib berasizmi? Chiqmasa yoki chiqsa qaytib berasizmi degan savollar bo'lyapti o'rtoqlar. Agar men sizni qo'lingizga SMS yozib, aka men sizni ro'yxatdan uje o'tkazib qo'ydim. Mana Amerikaning o'zini bergan listovkasi, qog'ozi, menda siz ismi familiyangiz yozilgan, menda mana telefon nomeringiz, uylaringiz adresi yozilgan deb sizni qo'lingizga qog'oz beraman men. Ya'ni o'sha Telegramdan, WhatsAppdan xohlagan PDF'ni jo'nataman, xohlagan rasmini jo'nataman agar. Xuddi shu qog'ozni men sizlarga qo'ylarga bersam o'rtoq, u o'yinda ishtirokchisiga aylandingiz degan akalar. Agar men sizlarga qo'ylarga qog'oz bermasam o'rtoqlar, uni men ro'yxatga qo'sha olmagan bo'laman sizni. Ma'lum bir nedostatka, ya'ni o'sha yetishmovchilik sababli. Masalan, dokumentda kamchilik bo'lib qolishi mumkin akalar. Sizlar rasmni noto'g'ri tushib bergan bo'lishingiz mumkin. Xudo xohlasa, xudo xohlasa 2 yildan beri to'g'rirog'i ko'pchilik duje ro'yxatini o'tkazib kelganman. To'g'ri, bu yil ko'pchilikni olyapman. O'tgan yil bir ketida 10 ta 15 ta uni qatorida o'zim ro'yxatdan o'tkazganman. Oila a'zolarim ro'yxatdan, qarindosh-urug'lar bo'lni o'zim ro'yxatdan o'tkazganman, hurmatli vatandoshlar. Shuning uchun bexijolat xijolat bo'lmanglar. Agar men sizlarni qo'lingizga o'sha 5-oktyabrdan 5-noyabrgacha bo'lgan muddatda
qo'linglarga palonchi pistonchi masalan Akbarov Akbarali haqiqatdan ro'yxatdan o'tdi degan qog'oz bermasam menga bergan pulinglarni o'rtalar 100% qaytarib beraman. Javob mana akalar zubdayu shu xohlasizlar shu videoni sahnaga qo'yinglar. Agar sizlarda qo'linglarga list PDF formatda yoki jo'natsam yoki oshna og'ayingiz meni oldiga kelsa buni aka list deb beradigan bo'lsam, sizlarga ham Daniel yozgan list shunaqa list beradigan bo'lsam, hurmatli vatandoshlar, unda o'sha xizmatimni olib qolaman. Bu uylarni ya'ni qaytarib bermayman. Listni berganimdan keyin Liboy mutaxassisga borib tekshirtirasiz o'rtoqlar. Liboyga borib tekshirtirasiz. Mashinaqa u ro'yxatini o'tdim, mana qanaqa buni list ko'ring, chaliginalmikin deb ishonmasanglar menga mabodo. Shuni bemalol ko'rsatib tekshirtirib olaverasizlar do'stlar. Va ko'pchilik yana qanaqa savollar beryapti? Ko'p savol beryapti. Masalan, borgandan keyin ta'minlaydim, men ish bilan ta'minlaydimmi, tuda-suda degan gap savollar kelyapti. Do'stlar, u yog'ini sizlar YouTube'ga aylardiga men addelni video qilib chiqaman. U yoqdan xavotir olmanglar. Sizlar o'ylaganchalik qiyin narsa emas. Hozir bizning birinchi glavniy maqsadimiz, asosiy maqsadimiz o'rtoqlar o'sha green cardda ishtirok etib, green cardning g'olibi va g'olibasi bo'lish. Shu do'stlar, shuni harakatini qilib, qolganini o'ylamay qo'yinglar. Qolgani xudo xolasa bir gap bo'ladi. Green card yutdingizmi? 80% Amerikaga ketdingiz degan o'rtoqlar. Shuning uchun o'zlarda ehtiyot qilib, menga ishoninglar aka, telefon qilinglar, ekrandagi nomerlarga telefon qilsanglar, shaxsan o'zim sizlarga ro'yxatdan o'tishga yordam beraman. Va vatandoshlar, agar mendan ro'yxatdan o'tmasangiz, sizlarga maslahatim birodarlar, boshqa joydan, ishonchli joydan, faqat mashinalarga ishonib qolmanglar. Bitta Samarqandlik ikkita kamiz telefon qildi menga. Agar o'chi mancha 150 ming so'mdan pul bergan, qisqasi hech qanaqa rasmini ham so'ramagan, pasportini so'ragan, bo'ldi. Qo'liga haqiqatan o'tding, o'tmading degan qog'oz bermagan. Bu 15 kun oldin bo'lgan ish ekan. Atak hali green card'dan ro'yxati boshlangani yo'q. Mana sizlarga aytaman, 5-oktyabrda start beriladi. Ungacha biz ro'yxatlarni tuzyapmiz aka. Kim qanchalik erta ro'yxatga qo'shilsa, shuncha o'ziga yaxshi. Sababi o'rtoqlar o'zlar bilasizlar, green card ochilishi bilan nafaqat O'zbekistonda, butun dunyodan akalar uji olanlar tayyor turdi, hamma daniylar tayyor. Shuning uchun hozir ro'yxatdan o'tganlar akalar rasmni tayyor qilib turamiz. Men hamilar ko'zim aroqiga chiqaman. Mahmudjon doim sizlar bilan birgalikda. Mendan o'tmasanglar ham boshqa joydan o'tib qo'yinglar o'rtoqlar. Bu tavakkal ish, riskovat qilish kerak. Riskovat qilsanglar bitta natijaga erishasiz o'rtoqlar. Shuning uchun agar mendan ro'yxatdan o'tmasangiz, boshqa joydan arzonrog'inimi, ishonchliroq'inimi, tekinimi tortib akalar topib ro'yxatdan o'tib qo'yinglar. Sizlarga do'stona maslahat bo'ldi. Endi sizlar Rossiya, Koreya, akalar Qozog'iston, endi Amerika ketamiz. O'zlariga aytib qo'yinglar. Ushbu nomerga murojaat qilsanglar o'rtoqlar green card'dan o'tishingizlarga yordam beraman. Sifatli, ishonchli, o'rtoqlar garantiyasi bilan. Sog' bo'linglar. Mahmudjon doim sizlar bilan birga edi. Like'ni bosib qo'ysanglar juda ham xursand bo'lardim. Rahmat hammaga. Jigarlar, davom etamiz. Yili nechchi ekan? Kraskasichi. Petnolari bor, bittikta joyda 2014 rangi oppoq. Mana sizlarga Nexia 2 akalar. Oo, balonlarimiz 15mi, 14mi? 15 razmer balon do'stlar va ana. Ko'rinishi. 1.6 motor, konditsioneri bor, gidravlika, akalar holat ko'rinishi. Bexijolat ukam deyapti. Yurgani qancha edi? 270. Motor, xadavoy, korobka. Javob? Javob. Dokumentlari, chi dokumentlar, mashinami? Video registratorlarigacha bor, mashina o'zlarining nomida, muammosi yo'q do'stlar. Linonun, chexol, bar. Mana sizlarga polni akalar salon. Ko'rib bahosini berasizlar. Xo'p, akalar. Mana bu tomondan salonlarimizni ko'ringlar. Ichki salonlar akalar hamda pataloglar yaxshi. Va uka jonim deganlarga zapas balon, pol, butonda akalar temir metan, choklarimiz ko'rinishi hamda holati. Narx qancha aka? 6.5 ming atrofida bituradi. 6500 kami bor. Shuni atrofida bitkizib beraveraman ukam demoqda. Variant barterlarichi? Prodagini qancha dedingiz? 270. 270 ming. Faqat naqd ko'kam demoqda. Aka bir to'g'rigach, to'g'riga. Yo'q, to'g'rining tepasida gaplashamiz. Nomerlar. 619 13 47. Ho, aka. Bo'ldi, aka, aloqaga chiqaveramiz. 6.5 da atrofida bitadi ekan mashina. Telefon qo'yinglar. Xo'p, yili nechchi buni? Kaltagi chaka. Tramblor motor. Bu sitri yechilganmi? Yechilgan. Bu sitri yechilgan o'rtoqlar, mana sizlarga. Ko'ryapsizlar, kvadranklarning holati. 25%, 30% kraskasi bor. Balonlarimiz o'zlari.
Motor, xadavoy, korobka. Ham yo'q joy-joyda akalar. Unaqa kesilmagan, ulanmagan. Dog'lasa behijoat mashina, balonlarimizni ko'ryapsizlar va avtomashinaning salon qismlari. Linonum polik, sidine chexol, ichki salon, torpeda, orqa tomon, patolog va mana sizlarga ko'rinishi holatlari. Gap yo'q aka. Dokumenti ham bitta o'radi aka. Zo'r, mana shu bolaning nomida mana shunday keladi, shunday o'tadi. Qayerdagi mashina? Qo'rg'ontepaniki. Qo'rg'ontepani mashinasi o'rtog'lar. Bankka ham gaplashib o'ramiz, dokumentlarda umuman muammo yo'q. Bosingcha aka. Ana do'stlar, ko'rishar mumkin. Ertaman o'rtog'lar sovuq bo'lyapti-da. Hozir mana quyosh chiqib, issiq bo'lib ketdi. Hozir sizlarga temir metanini, pollarini ko'rsataman. Necha aka? Gazi 2016, yangi yil o'rtog'lar. Значит, 31 gacha amal qiladi mana sizlarga va choklari. Zapas balon, damkrat kuluch, pollarimizni ko'rinish holati. Bo'ldi aka, narxi qancha buni? 3500 ozmas kam bor. Variantga berasizmi? Variantga endi mana uzoqda buzib bermaymiz amma. Yaqinroq odam bo'lsa. Anjang ekanda. Anjang viloyatiga gaplashaveramiz. 1000 puli borga. 1500 puli bor ekan, mayli Anjonga beramiz variantga. Telefon nomeringiz? 33 li. 127. 0024. Naqdga qanchaga bir? 27 larga bitam aka. Bitmaydimi? Uch tepasida. Bozoringiz bersin aka. 1.5 mingga akalar variantga, uchni tepasiga naqdga jigarlar. Telefon qilamiz akalar. Sarrochna 11 qorasidan. Ikkinchi payisi. Do'stlar, mana sizlarga legendarni Lacetti akalar 2011 qorasidan ikkinchi pozitsiya akalar ko'ringlarchi charm xobalonlari bilan 15 ana ko'rasizlar. Nomer ham akalar Yesicho degan joyga nima deyapti degani. Kraska qanaqa shib? Kapotda kraska bor. Yurganichi? 600 ming yurgan, kapotda kraska bor, charm xobalon. Qayerdagi mashina? Qora suv akalar. Dokument bitta o'radi. Mana do'stlar, Bruce 8 motor, gidravlikasi, antipress, panoramik. Aka, munoch oldi, sitrlari yaxshimi? Hamma yo'q yaxshi. Motor, xadavoy, korobka yo'q, a? Rasxodlari yo'q. Mana do'stlar, xudo xolasa hamma yo'q yaxshi. Endi tekshirtirib, polibomni so'rab surishtirib olaverasiz. Salonlarimiz luks salon do'stlar. Akvaprintlari ham jab bo'lakcha akvaprintini o'rtoqlar. Kimdir mashada topalayin qilyapti, hozir boramiz yoqqa ham. Linonim poli ekan, konditsioner, magnitofon, ichki salon, orqa tomon holati. Yaxshi. Aka, orqa bagajni bosib qo'ying. Lekin akalar, mana qat chirgan, netgan joylari yo'q ekan, xudo bo'lsa yaxshigina ekan holati. Hamda avtomashinaning mutamuni, mana sizlarga choklari, ko'rinishi, ichki holat, sidiniya, patologlari yaxshi bo'laveradi. Va vatan o'shar onasidagi choklari. Spoilerlar orqa tomon va temir metan gaz balon choklarimizni ko'rinishi hamda bu tomondan ko'rinish chok qismlar. Pollarini uka jonim deganlarga ana sizlarga zapas balon, damkrat kuluch holati, temir metan. Boy aka, narxi qancha? Narxi 8500 kami bor. Variantchi? Barterchi? Barter. 8 pasta berasizmi? Telefon nomeringiz? 99. Aha. 398 32. 398 32. 82 mi? 1. 1 mi? Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. 14 yurgani kraskasi. Ikkita joyda kraska, petnosi bor, 2014 108 ming yurgan. Stanley 7 Meksika do'stlar, ko'rasizlar, mana. Olat avtomashinani. Balonlarimiz aka, 15 razmerdagi balon ko'ringlar. Aka, qayerdagi mashina? Asaka. Dokumentlar mashina? Dokumentlar o'zlarining nomida. Gibrid motor, konditsioner bor. Mana sizlarga gidravlika, press, panoramik holatlari. Bo'laveradi aka. Yurishtirishchi aka, motor, xadavoy, korobka. Shunday minadigan mashina do'stlar, ana balonlarimiz ham ko'ryapsizlar holatini. Va hurmatli vatandoshlar, ichki salonlarimiz. Salonlarimiz
ko'ringlar. Linonim polik holat, sidenchi xol bar, aha, ichki ko'rinish holatlari. Bo'laveradi. Behijolat tugamayapti. Oladigan, minadigan dokumentlar yurish turishida umuman muammo yo'q. O'zi aka, mana mashinani qarasanglar, holati ham aytib turadi. Qanaqaligini hamda bu tomonlarini ham mana ko'rinishlari. Orqa tomonlarini ham deganlarga, orqalarini ham ko'rinishi. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Va do'stlar ko'rlar mana. Aha, choklari. Bu tomondan ko'rinish choklari. Temir metan bollari ana sizlarga. Holatlar. Yaxshi. Aka, narxi qancha buni? 7000. 7000 kam bor. Variantchi. Kelishlar telefon orqali hamma. Syomka bor. Necha puli borga berasiz? 4000 puli bor, 5000 puli bor. Necha oyga? 5 oygacha, 6 oygacha. 5 oygacha 4000 puli borga, 5000 puli borga kelar, 5-6 oygacha berib yuboraveramiz deyapti. Sizmi? Mana o'zimiz akalarimiz, boy akalar. Gap yo'q. Qop to'lib kelyapsizlar bozorga qarab-a. Yashayman birat. Bo'laveradi. Aka, mana dangali gapdi. 6.5 pas telefon qilsinmi, qilmasinmi? 6.5 tepas. Bo'ldi. Nomerni ayting. 97-272-4488. 97-272-4488. 7000 kam bor o'rtoqlar, 6500 ni past o'rtoqlar berilmasin demoqda. Mana telefon qilib o'tirmanglar aka. Endi to'g'risi bozorda yurib juda bilib oldim. O'sha masalan 7000 deydigan mashinalar 6500 bilan akalar 7 ning o'rtasidagi narxni mo'ljallar ekan bular. Masalan 6.5 ming desa bitta mashina akar 6 bilan 6500 ni o'rtasidagi narx bo'ladi. Shuning uchun aka oldindan so'rab qo'yibman. Yana narxni ko'tarib yubording, tudda sudda Mahmud Production deb yurmanglar akalar. Akalar Spark so'ragan bratlarimizga oppoqda mana sizlarga. 3-chi paysami? 3-chi paysa 2010 akalar ko'ringlar holati. Nikel abisovkalar bilan rangi oppoq. Probegi qancha? 380 ming yurgan do'stlar. Koreyski motor ana sizlarga ABS tormozlar akalar holati. Kraskalari qanaqa aka? Yonboshlarda bor. Yonboshlarda bor. Bir qator tekshirtirib olaverasizlar. Mana holatlari. Old orqa pechat. Dokumentlarga javob, ha? Motor, xadavoy, korobka. Motorlar, xadavoy, korobkalar. Hamma yo'q dog'lasa agar moshni behijolat telefon qilasizlar. Mana salonlarimiz akalar. Linonim qilamiz, chimlari bor, chexol, bar, torpeda, ichki holat salonlarini ko'rib bahosini berasiz. Ha do'stlar, mana plexlar. Bu tomondan ko'rinishi moshinaning. Xullas chimlarni yotkizib, mana patologlarni ham ko'ryapsizlar holatini. Yurish turishi ukam behijolat deyapti. Mana akalar balonlari to'g'rirasizlar. Xo'p, orqa tomonlarini ham ko'rinishlar akalar. Narxini qancha deyapsizlar? 5.5 ozgina kam bor. Variant chaka? 3000 bor. Necha oyga berasiz? Kelishamiz. Muddatini kelishgan holatda 3000 puli borga variantga gaplashamiz akalar. Barter bor. Balonlar 15 razmer balon. Mana akalar mashinaning turishi. Xo'p, aka naqdga nechi belgi bermadingiz? 5052 berdim. 5052 qilishdi. Telefon nomeringiz? 91. Aha. 484. 484. 74 74. 74 74. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling, xo'p. Akalar aloqaga chiqib olib ketamiz.